Shabbodamiz mehmonlari, kelaverasizlar, somsalar pishdi. Somsa, xudo xohlasa, bomdoddan chiqishga tayyor bo'lyapti sahar. Quv. Somsa yenibdi deb rosa manga negativ aytishdi. Negativ emas, o'sha hazil hozil u bu deb. Balki rostmi? Somsa hali o'g'nalgan yo'q, qanaqasiga yeniydi dedim mana. To'g'risi, hali ko'ngildagi somsa o'zimizdan qilolgan yo'qmiz, xudo xohlasa. Sekin yo'lga tushirib olsak, ko'ngildagi somsa qilamiz. Kelaverasizlar. Hali rosa ko'ngildagi somsa bo'lgani yo'q, o'zimizni ko'nglimizda somsa. Qo'ldan kelgancha ammo harakat qilinyapti. Kamchiliklar yo'q, bas bor. Kamchiliklar yo'q, bas to'lib yotibdi kamchilik. Umuman bitta juda qalin qor yo'q, mana qaranglar, oyog'i. Bola chaqalar mana oilaviy ham kelsa bo'laveradi. O'tovimiz uchib ketibdi shamol qattiq bo'lib. Shunaqa gaplar. Hali somsa endi o'g'naladi. Enibsan dedi, hali o'g'nalganmiz, qanaqasiga eniymiz dedim. Kelaverasizlar. O'tovlarimiz, xudo xohlasa. Yaxshi, shamolda jicha paket uchib ketib qoldi. А так issiq. Odam kelsa maza qilib o'tiribdi. Pechkani kelishiga yoqyapmiz. 2 minutda isiydi. Agar sal quyosh chiqsa, shu isibaq ketyapti o'tov. Kelaverasizlar, mehmonlar. Maza qilib mana aylanib yursa bo'laveradi.